بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم عزيزلر، الله حق عز وجل سيز وبزلرغا إيمان وإسلام نعمتنا عطا قلدر. الله كشكرانا لرمز بولسن كي بز مؤمن مسلمان بولدك. الله خوحلقن بدنسنا هدايت قلده، خوحلقن بندسنا يولدن أدشترد. Allah hammalarimizni hidoyat qilingan bandalardan bo'lishligimizni nasib aylasin. Qalbimiz doimo Alloh haq azza va jallaning dinida mustahkam bo'lsin. Qadamlarimiz sobit qadam bo'lishligini Alloh nasib qilsin. Bizlar azizlar ko'p sinovlarni boshimizdan o'tkazdik. Avvalgi tuzum, sobiq ittifoq davri, dahriylik davri, dinimizga qarshiliklarni ko'rdik. Ehtimolki o'sha davrlarda azizlar La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh deb iymon kalimasini aytib olishlikni o'zi katta ish bo'lgan bo'lsa kerak. Ko'pchilik iymonda mustahkam bo'lsa-da, lekin hamma ibodatlarni qilishlikni imkoniyati ham bo'lmadi. Ammo Alloh bizlarga mana shunday iymon, e'tiqod erkinligini berib, hammamiz bemalol ibodat qilishlik baxtiga musharraf bo'lib turgan bir pallada ba'zan bizlarga savol berilib qoladi. Domla, uydaman o'zim ibodatdaman, namozdaman. Lekin afsuski, onam namoz o'qimaydilar. Onam ibodat qilmaydilar. Yoki otam ibodat qilmaydilar. Qanday muomala qilishimiz kerak deydi. Ba'zilar bunaqa narsada keskin muomala qilaradilar. Go'yoki mana shu uyda yashashlikni xohlamay qoladilar. O'zlariga sig'may qoladilar. Shunga o'zlarini aybdordek his qiladilar. Hatto ba'zi birlari uyini tashlab chiqib ketib qolar ekan. Aslo bunday qilmaslik kerak. Siz ibodatda misiz? Siz taqvoda turibsizmi? Hali otangiz, hali onangiz to'la taqvoga, to'la ibodatga kirmagan bo'lsa, ularni jahl qilib tashlab chiqib ketmang. Ularga qo'pol muomala qilmang. Azizim, siz namoz o'qiyotganligingiz uchun ota-onangiz mamnun bo'lsinlar. Siz namoz o'qishdan avvalgidan ko'ra namoz o'qiganingizdan keyin, ibodat qilganingizdan keyin ota-onaga mehri oqibatingiz yana ham kuchaytiringki, ota-onangiz sizni mehringizni ibodatdan deb bilsinlar. Hazrati Abu Hurayra radhiyallohu anhu da hayotini eslamoqchi bo'ldik. Hazrati Abu Hurayra radhiyallohu anhu bilasizlar, hadis rivoyat qilish bo'yicha eng birinchi o'rinda turadigan sahobalardan hisoblanadi. Ulug' sahobalardan hisoblanadi. Hazrati Abu Hurayra radhiyallohu anhu Makka'dan Madinaga hijrat qilib kelgan paytda ham onalari musulmon bo'lmagan. Muslima bo'lmaganlar, mushrika bo'lganlar. Mana shu holatda ham onasiga doim yaxshilik qilib yurardilar. Kunlardan bir kuni Abu Hurayra radhiyallohu anhu onasi bilan suhbatlashib o'tirib, onasini iymonga chaqirdilar. Onajon, iymon keltiring, muslima bo'ling, sahobiya bo'lish baxtiga musharrafa bo'ling axir, degan gaplarni gapiruvdi. Onasi shunday jahli chiqib ketdiki, nafaqatgina iymon keltirishlikdan yuz o'girish, balki Abu Hurayra radhiyallohu anhu va barcha musulmonlar sevgan, u zot uchun jonini berishlikka tayyor bo'lgan Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamni haqorat qilib yubordi. Og'zidan Rasulimizni sha'nida yomon gaplar chiqib ketdi. Abu Hurayra bu gaplarni o'z onasidan eshitayotganligi, dunyoga keltirgan validasidan, oxiratda shafoat kunanda bo'lgan Rasululloh rahmatan lil olamin bo'lgan payg'ambar alayhissalomga nisbatan haqoratlarni eshitar ekan, Abu Hurayra hech narsa qila olmay qoldi. Onajon, bunday demang, onajon, bunaqa gapirmang deyishlikdan nariga o'tolmadi. Ko'zlaridan yosh oqib yig'ladilar. O'rlaridan turib yig'lab uydan chiqib ketdilar. To'g'ri payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamni oldilariga ko'zidan yosh oqqan holatda alam bilan kirib bordi. Rasulimiz alayhissalom Abu Hurayra radhiyallohu anhu holini ko'rib, "Ya Abu Hurayra, nima bo'ldi?" dedi. "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, ota-onam sizga fido bo'lsin, jonim fido bo'lsin. Meni onamni haqqiga duo qiling," dedilar. "Onamga men hozir da'vat qilib, siz haqingizda din haqida gapirsam, siz haqingizda yomon gaplar gapirib yubordilar. Chiday olmadim, yig'lab yuborib oldingizga keldim. Axir nima qilay? Onam-ku, duo qiling, onam hidoyat topsinlar," dedilar. Rasulimiz alayhissalotu vasallam tabassum qilib kuldilar-da, qo'llarini duoga ochdilar. Abu Hurayra ham amin deb turibdilar. "Ya Rabbi, Abu Hurayrani onasini hidoyat qilging," deb duo qildilar. Abu Hurayra xursand bo'lib duodan keyin uyiga qaytib keldilar. Kesalar hujraning eshigi bekiq ekan.
eshikni taqillatganida ichkaridan onasi kim dedi. Mamman onajon kirishga ruxsat bering dedilar. Shunda to'xtab tur bolam dedilar. Eshik tagida kutib turdilar. Ichkaridan suv ovozi eshitildi. Hayron bo'ldilar. Bir ozdan keyin eshik ochildi. Ichkariga kirsalar onalari boshiga endigina ro'molini tashlabdilar. Qarasalar onalari g'usl qilibdi. Hayron bo'lib qarab turdi o'g'illari kirishiga g'uslda bo'lib tahorat olingan Abu Hurayraning onasi Abu Hurayraga qarab Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu dedilar. Bu gapni eshitar ekan Abu Hurayra radhiyallohu anhu shunda ham xursand bo'lib ketdilarki, onajon dedilar, iymon muborak bo'lsin dedilar. Yana orqasiga qaytdi. Endi bu safar ko'zidan quvonch yoshlari oqib qaytdi. Rasulimiz alayhissalotu vasallamning oldilariga kirib borar ekan, ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, onam muslima bo'ldilar, onam mu'mina bo'ldilar. Duoingizni barakoti bilan deb kirib bordilar. Va payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning oldiga yig'lab kirar ekan, oldilariga kirib endi yana duo so'radilar. Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, meni va muslima bo'lgan onamni haqqiga duo qiling. Hamma bizni yaxshi ko'rsin, hamma bizni haqqimizda duoda bo'lsin dedilar. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam duo qildilar. Abu Hurayrani va uni onasini hammaga suyukli qilgin dedilar. Shuning uchun hammamiz Abu Hurayra va uni onasini sevadigan bo'ldik azizlar. Mana bu narsa hammamiz uchun ta'lim bo'lish kerak. Ota-ona ibodat qilmasa undan yuz o'girmaslik kerak, balki yig'lab duo qilish kerak. Axir ota-onani ibodatidan bizga nima manfaat? Nima uchun iltimos qilamiz? Ular do'zaxga bo'lib qolmasin, ular azoblanib qolmasin deymiz. Shunday ekan, biz munosabatimizni hech qachon buzmasligimiz kerak. Ular qanaqa holatda bo'lsa ham xizmatida bardavom bo'lishlik bilan birga tahajjud o'qib Allohdan so'rash kerak. Yig'lab-yig'lab Allohdan so'rash kerak. Ana o'shunda Alloh siz va bizlarni hammamizni bir-birimizda muhabbatimizni, oilamizni, dini diyonatda sobit qadam qiladi. Bir-birimizni haqqimizda faqat duoda bo'lish kerak. Men ibodatdaman, taqvodaman, sen bundoq deyish kerak emas, balki hammamiz ibodatda, taqvoda sobit qadam bo'lishligimiz uchun doimo bir-birimizni haqqimizda faqat yaxshi duolarni qilib borishimiz kerak. Uyingizda o'zingiz ibodatda, to'atda, taqvoda turgan bo'lsangiz, boshqalarni kamsitmang. Balki ularning haqqida duoda bo'lavering. Hidoyat bu Allohdan. Alloh xohlagan bandasini hidoyat qiladi. Xohlagan bandasini adashtiradi. Alloh haqqazza va jallaning irodasi bilan bo'ladi. Hatto Rasulimiz alayhissalotu vasallamning amaklari Abu Tolib shunday yo'llarda yurgan bo'lsalar-da iymonga kelmadi. Buni Alloh xohlamadi. Shunday ekan, bizning vazifamiz duo qilish, yaxshi gapirish, Allohdan iltijo qilish, hidoyat esa Allohdan. Hammalarimizni, oilalarimiz, yaqinlarimiz, Rasulimiz alayhissalotu vasallamga muhabbatimiz ziyoda bo'lsin. Ta'at va ibodatda sobit qadam bo'lishligimizni Alloh nasib aylasin.